Xitoy, Uhan. Dunyoda koronavirus ilk bor aniqlanganiga qariyb 7 oy bo'ldi. Jahonda koronavirus yuqtirganlar soni 15 millionga yaqinlashdi. Virus 500,000dan ortiq insonning umriga zomin bo'ldi. So'nggi haftalarda mintaqada ham vaziyat jiddiy yomonlashdi. Koronavirus bilan bog'liq jami raqamlar 100 mingdan oshdi. O'lim hollari ham jiddiy ortdi. Sog'liqni saqlash tizimi qulash ehtimoliga oid xavotirlar yuzaga chiqdi. Qozog'iston va O'zbekiston yana qat'iy karantin tartibiga qaytdi. Dunyoda bu ishga qo'l urgan ilk davlatlarga aylandi. Koronavirusga qarshi vaksina hali-hanuz keng ommaga imkonsiz. Dori-darmonlar sinovi ham davom etmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti esa yaqinda yana bir bor ogohlik bilan chiqdi. Hukumatlar yanada qat'iy chora ko'rishmasa, ahvol bundan-da yomonlashishi bilan ogohlantirdi. Xalqaro tashkilotga ko'ra, aksariyat davlatlar yanglish yo'ldan ketishmoqda. Amalda ish bergan chora-tadbirlar qabul qilinmagan yoki rioya etilmagan yerlarda koronavirus shtob bilan ortmoqda. Tedros Adhanom Gebreyesusning aytishicha, koronavirus joriy paytda odamlarning birlamchi dushmani bo'ladi. Ammo aksariyat hukumatlar va insonlar shunga muvofiq ish tutishayotgani yo'q. Unga ko'ra, ijtimoiy masofa saqlash bo'ladimi, qo'llarni yuvish yoki niqobda yurish, odamlar buni jiddiy qabul qilishlari kerak. Aks holda pandemiya cho'zilgandan cho'zilaveradi, vaziyat esa yomonlashgandan yomonlashaveradi. Bu yaqin orada pandemiyadan avvalgi hayotga qaytishning iloji va imkoni bo'lmaydi deb aytgan u. O'zbekiston prezidenti ham so'nggi 2 haftada ustma-ust koronavirus masalasiga qaytgan. Mamlakat rahbar boshchiligidagi yig'inlar bu borada olib borilayotgan ishlarning chuqur tanqidiy tahliliga bag'ishlangan. Kecha dushanba kungi yig'ilish tafsilotlaridan esa O'zbekistonda koronavirusga qarshi kurash yangitdan boshlanishi anglashilgan. Agar rasmiy raqamlarga tayanilsa, hozirga kelib O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar soni rasman 17,500dan oshgan. O'lim hollari qariyb 100 taga yaqinlashgan. Ijtimoiy tarmoqlardagi ko'pchilik bu boradagi raqamlar soxtalashtirilyapti deb ishonadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti esa hukumatlarni bu yo'lda aniq va qat'iy strategiyalar ishlab chiqishga undab qolgan.